video ko'rib o'tirib ham yaxshigina pul ishlab olsa bo'ladigan joy ekanlar. Shu videoni ko'rib o'tirib ham hozir siz yaxshigina pul ishlab olsangiz bo'ladigan joy ekanlar. Shu ko'rib turgan instrumentlaring, shurpavorlar, balyalkalar, drillar, dori apparatlar, xullas barcha turdagi instrumentlar agroservis do'konida mutlaqo tekinga berib yuborilyapti ekanlar. Shartlari juda ham oddiy. Hoziroq shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyga kirib omad deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shunaqa shurpavorlar, bundan tashqari balyalkalar, dori apparatlar, xo'p, drillar ekanlar, kulish naborlar, xullas shunga o'xshagan ko'pgina instrumentlar mutlaqo tekinga bizning do'konimizdan tarqatilmoqda. Shartini aytib o'tdim. Shu videoga bitta like bossangiz va kommentariyga kirib omad deb yozib qo'yasiz va agroservis do'koniga kelganingizda mana shunaqa drillar, shurpavorlar, dori apparatlar, dazmollar, motoblok uchun zapchaslar tekinga yutib olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Kirasiz, barabanni shuni aylantirasiz. Barabanimizda qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar mutlaqo tekinga sizga berib yuboramiz. Shartini bajarib qo'yish esdan chiqmasin va yaxshigina sovg'alardan yutib ketish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Xo'p, shartini bajarib qo'ysalaring, xudolasi kelganlaringda yaxshi-yaxshi instrumentlardan yutib ketish nasib qiladi. Xo'p, bitta like, kommentga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'konidan istalgan akalar turidagi motoblokni xarid qilishingizdan qat'iy nazar, barabanni aylantirish imkoniyati sizlarda mavjud bo'ladi. Barabanni aylantirasiz, barabanimiz ichida qanaqa sovg'a tushishidan qat'iy nazar, shurpa uchadimi, drill uchadimi, balgar muammosi yo'q, qanaqa instrument tushishidan qat'iy nazar mutlaqo tekinga olgan motoblok ustiga shuni qo'shib beramiz. Xo'p, keyin ko'pchilik so'raydi, ukam bizga motobloklar ichida eng zo'ri va sifatlisi yaxshisidan bo'lsin deganlar uchun, xo'p, bugun texa motobloklarimizda yangi partiyalar yetib keldi. Shu munosabati bilan akalar qisqacha obzorlarni qilib, narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketmoqchiman va kimdaki motoblok oqtarib yurgan bo'lsa va motoblokni eng zo'rini olaman ekan, bizga sifatlisi qiziq deganlar uchun motobloklar eng zo'ri sifat tomonlama ham, ishlash tomonlama ham, quvvat tomonlama ham juda ham baquvvat bo'lgan texa motobloklarimiz yetib kelgan. Xo'p, kim qatdan qanaqa motoblok olishidan qat'iy nazar, agar texa motobloklarni xarid qiladigan bo'lsangiz, umuman adashmagan bo'lasiz, chunki texa motobloklari motobloklar ichida eng quvvati, balandi va sifati eng zo'ri texa motobloklari bo'ladi. Xullas, akalar ishlatib ko'rganlar buni biladi. Uncha maqtasham shart emas. Shuncha ma'lumotlarni, hozir qisqa ma'lumotlarni beraman. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastdagi nomerga telefon qilib, bemalol aloqaga chiqib xarid qiladigan joy ekanlar. Xo'p, ma'lumotga o'tadigan bo'lsak, akalar motorlari 170 F motori bilan jihozlangan ekanlar. E'tibor beramiz. Yoqilg'i turlari 3 litrli bo'ladi. Benzin baklari, xo'p, tevalariga Texa firmaning original o'zini brendlarini urib qo'yilgan bo'ladi ekanlar. Yurishlari zavodni orqali yarimta tortganlari zavod bo'lib, sizlarga zo'r va uzoq umr xizmat qilib beradi. Xo'p, komplektda 3 qatordan 6 qator freza, orqasida tormozlari, ichida dokument kluch, munuch hammasalar beriladi va 1 yildan garantiyani yozib, pechatlarigacha bosib beramiz. Ukam gap cho'zmagin, narxini aytgan deganlar uchun narxi 4 million so'm. Kimga qiziq bo'lsa, bitta like bosib, kommentga kirib omad deb yozib keladigan bo'lsalaring, narxini bu narxdan ham tushirib, arzon va suv tekin narxda qilib beramiz. Undan tashqari shunaqa tekinga shurpavor, balgarga, dori apparatlardan yutib ketish imkoniyati ham sizda mavjud bo'ladi. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. Bizning do'konimizda boshqa turdagi motoblok olaman deganlar uchun avangardlar, asllar, xullas hamma turdagi motobloklardan mavjud. Kelas assortiment juda ham katta. O'zingizga istalgan turdagi motoblokni xarid qilishingiz mumkin hamda motobloklar uchun barcha turdagi agregatlari, temir balonlari, kartoshka oladiganlari, agatlari, chizillari, pluglari, xo'p, katta pluglari, zapkalari, xullas akalar motobloklarni barcha turdagi zapchaslari bizning do'konimizda 100% mavjud va ehtiyot qismlari ham bizning do'konimizda 100% mavjud. Ko'rishingizlar mumkin. Motoblokingiz ertaga buzilib ketadigan bo'lsa ham, zapchas tomonlama ham umuman muammo bo'lmaydi. Xo'p, 17-6 kishilik salarkali, 17-6 kishilik benzinli, salarishni zubur motobloklardan, gusenitsali motobloklarni, balonli, bez balonli, oddiy variantlarini, hamma variantlari bizning do'konimizda 100% mavjud. Kelasiz, bemalol optim narxlarda xarid qilasiz va barabanni aylantirib, istalgan tushgan sovg'ani mutlaqo tekinga olib ketasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.